Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Ko'pchilik so'rayotdi. Aka, Qatardamisiz? Qattasiz nimaga yo'q bo'lib qoldingiz? Akalar, juda ham muhim ish bilan kelganmiz. Sizlarga ko'rsatmasam bo'lmaydi bu ishimizni, chunki sizlarni pulilarni yig'ganmiz. Esingizda bo'lsa, suv chiqaramiz. Toshkent viloyati Quychirchiq tumani Mehnatobod qishlog'ida aholida ichimlik suvi umuman yo'q, ichib bo'lmaydigan darajada. Bir sizlarga test ham qilib ko'rsatib beruvdim. Xudo xolisi mana pul yig'ilgan edi. Uje 2-3 oy davomida suv chiqarish bilan shug'ullanuvdik. Ota-onamni duo qilib qo'yasizlar. Mana shu yerga kelib, ketib, ishlarni polni kontrol qilib, ba'zi bir joylarida o'sha nech pulga nima olish kerak bo'lsa, odam Alloh rozi bo'lsin, talashib tortishib, xuddi o'zlarini pullari o'zlarini yonlaridan ketayotgandek talashib tortishib, maksimal darajada arzonlashtirib xizmatlarni ham arzonroq qilishga harakat qildilar. Hamma dokumentatsiyalar bo'yicha yugurdilar. Hammasi qonuniy bo'ldi. Chunki suvni xohlagan joyidan chiqarib keturmas ekansiz. Xo'p, ishni tanishtirib o'tib ketaman. Okay, mana men bashani ko'rasizlarmi? Va chiroyligini qaranglar. Mana shuni o'zi 50 millionga kelib tushdi mana shu o'rnatishlari bilan birga. 3-4 metr tegiga qoqilgan, sim qo'yilgan, temirlar qo'yilgan, keyin ustidan beton qilingan. Bunaqa bahaybat narsani ushlab turish o'zi emas. Keyin har bitta mana 4 ta tomonidan qoziq qoqilganda okelar mana tros bilan mana ushlab turibdi nafsiyaki suvchiga shunaqa joydan 4 ta bo'lgan. Okelar trubalar olib kelib qo'yilgan. Suv chiqib bo'ldi. Ho, anadan chiqdi. Esingizda bo'lsa mana bitta katta skvajina mashina ishlayotdi. 168 metrdan toza ichimlik suvi chiqdi. Uni keyin ekspertizaga olib bordik. Olib borganimizdan keyin aytishdiki, xulosa berishdiki, mashina atrofida eng toza suv shu. Bir oy davomida suv oqib yotdi. Mana hozir uje motorchigini alishtiryapmiz. Sizlarga afsuski suvni ko'rsatib bera olmayman. Mana mana shu shlangadan ketayotgan suvni ko'rasizlar. Ariqqa oqib turibdi vaqtinchalik, lekin hozir o'chirilgan holatda turibdi. 1 km uzoqlik tomonda maktab bor. O'sha maktabga ham suv tortib boramiz. Bu yerda bitta mahalla, bu yerda yana bitta mahalla bor. Kamida 3ta qishloq suv bilan ta'minlandi, akalar. Sizlar bilasizmi qanaqa sovuq ishlar qilganingizni siz tasavvur ham qila olmayapsiz. Tasavvur qilinglar, uyda uxlayapsizlar-da, uxlayotganingizda ham sizlarga sovuq kelib turibdi. Bu suv chiqargan joyimizni joyi shunaqangi bo'ldiki, dokumentatsiyasini hammasini cho'tki qilganmizki, ertaga bu balansda turadi. Necha yil turadi? 100 yil turadimi? 200 yil turadimi? Necha yil tursa ham qiyomatgacha tursin. Sovuq ham sizlarga ertaga umringiz uzoq bo'lsin-u, nabodo agar ertaga olamdan o'tib qolsak ham sovuq bizga kelib turadi, xudo xolisa. Xo'p, akalar, mana mana ko'rib turgan transformatorni ko'ryapsizlar. Taxminan 39 millionga aylandi. Bu ham ruxsatlari bilan bo'ldi. Hammasi kakpaložniy bo'ldi. Faqat biz mana bu yerga uycha qurib beramiz. Uychani qurishimizdan maqsad bitta mana shu yerdagi simlar bo'ladimi, provodkalar bo'ladimi, hammasi sentralizovani bitta xona bo'ladi, uycha bo'ladi, kalit bilan ochib, ichlarida regirovka qiladigan bir okam borlar. Alloh rozi bo'lsa, mana shu okamiz o'zlari qarab turadigan bo'ldilar, yerdan o'zlari ajratib berdilar. Alloh rozi bo'lsin, hamma ham o'zini yeridan ajratayotgani yo'q. Allohni tanigan insonlar shunaqa-da, shu kelajakni o'ylaganlar-da, sovib kelib turadi uxlayotganlarida ham, ham shu yerda ham o'zim qarab turaman dedilar. Shu okani ham haqqiga duo qilib qo'yasizlar. Okalar, men o'zim guvohman. Sizlar bilan ancha-muncha ish qilib tashadik. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Men o'zim esim tanigani, bir 3tacha uy qurgan bo'lsak, sizlarni yordamingizlar bilan qurganmiz. Okalar, shu kontrakt pulini to'lashga qiynalayotgan mahalladagi qoriboblar ham pulini to'lab bergansizlar. Okalar, bir nechta katta-katta masjidlar bor, o'shalarni ham qurib bergansizlar, okalar. Men o'zim guvohman, guvohligiga o'taman, okalar. Adam yetarasan bo'ldi, ketaver Qataringa, masjidga uychalarni qurib, hammasini cho'tki qilib, mana mana bu ko'chaga bitta asfalt qilib beramiz sizlar. Ko'chalarni obod qilib, mana shu yerlarni asfalt qilib, tekislab, navislar qurib, odamlar mazza qilib suv olib ketadigan joy bo'ladi. Alloh rozi bo'lsin. Shunaqa ishlarga biriktirib qo'ygani uchun bitta narsani bilib qo'yinglar. Alloh hammaga ham bunaqa ishlarni buyurmaydi, hammaga ham nasib qo'rmaydi, bir xilla bir xolasi ham qila olmaydi. Alloh mundoq san mana mana shu bandalarim hisob ishda qiladi, qolganlar mayli keyinchalikka olib qo'yadi. Mana shu tanlab olingan bandalar mana sizlar bo'lasizlar, mana shu pul qo'shganlar bo'ladi. Pastda duo qilib qo'yasizlar, hammani shu yerda kim qatnashgan bo'lsa, bizani ham duo qilib qo'yinglar. E, men ko'nglim xotirjam bo'lib Qatarga ketaman endi. E'tiboringiz uchun rahmat.